Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, mana toshimiz ham keldi. Mayda traktor qanday ish beradi deganlarga mana yuzib tomosha qilingizlar. Kichkina traktor ish bermaydi deganlarga. Tekis qurilish jarayoni ketyapti. Shunga stoykalarga mana shu traktorga tosh olib keldi. Ko'ringizlar. Ko'rlaringizmi? Bir zil tosh ketar ekan shunga, mana aka. Mana akamiz olib keladi. Qumda olib keladi. Mana shunday bo'lar ekan. Bizni kuzatishda davom etingizlar. Hurmatli ashaddiy bizning dehqonlarimiz. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.